Assalomu alaykum obunachilar. Mana rabochiy mashina topib qo'ydik. Tayyor holatda yurib turgan bizinga akalar mana. Gaz pechatimiz bor, ha mashinamiz aka. Gaz pechatimiz bor. 50 nomerda ekan mashinamiz tayyor ekan. Kuzublari albatta chaqa-chuqalari bor ekan. Arzon narxga topib qo'ydik mashinamizni. Mashinamiz turgan ekan, bitta bosib yurar ekan, lekin akkumulyatorlari bor ekan mashinamizni. Tak, motorlari mana shu holatda. Mashinamiz yurg'izib berishar ekan, lanjronlar butma-butun tayyor holatda ekan, elektronika, tramblor ekan mashinamiz. Nari tomonda jicha svarka ishi bor ekan, ja strashniy basu. Tak, mashinani ichlariga keladigan bo'lsa, ichlarida ham jicha-picha ishlari bor ekan, puliga yarasha mashina. Tak, mana ichlari yaxshi holatda. Dehqondan ko'ryapmiz mashinani akalar, mana tayyor, nomerlari ham mana shu nomerda ekan mana. Tak. Kuzublari yaxshi holatda ekan, tiniq ekan kuzubi. Rasxod yo'q kuzubida da xolasa. Tak, skoch metan qo'yib beramizmi aka? Yo'q, $400 reduktorlari qoladi, o'zi olib ketishadi. Reduktori bilan qolar ekan, skoch metan qo'shib berishmas ekan, $400 ga beramiz deyishyapti akalar. Mana balonlari yaxshi holatda, yana 1 yil xizmat qilaveradi. Tak, mashinamiz Marg'ilon shahrida turibdi, O'qchi degan joyda. Nomeringizni aytib o'tib ketasiz aka? 95lik. 95lik 646 646 66 12. 66 12. Ash nomerga aloqaga chiqaverasizlar akalar. Tayyor turgan mashinamiz. Yurg'izib berishadi mashinani, xohlasa.